Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimi, ishlaringiz yaxshimi? Kamerani o'chirib turing. Okey, tushunmadim, u не то gaplar qilayotgan ekansiz orqadan. Kalxilama, unaqa bunaqa. Yo'q, bu bola videoda kar karsa, hayotda ham kar kar ekan. Yonida turadi kamera uka. Yo'q, Ana shu manga yonida turgan yoqmayapti. paytda sochingni kariga olaman san, ishon. Okey, menga yoqmayaptimi, demak o'chadi. O'chirib qo'ying. Yo'q, ke, man kelgan san. O'chirmang kamerani, yonida tursin. Mana shu mashinani ichida kariga olaman, olib bola. Mashinka bormi? Hozirmi? O'tir, o'tir. Sani tilingni kesib qo'yadigan bitta shartim bor uka. Mana shu jim bo'lib qoladi. Eshitdinglar, eshitdinglar. Mana shu mashinani ichida o'tirgan holda 24 soat ichida PUBG o'ynab 10 ta bolani sochini kalga olsang, Hop. sanga bitta iPhone. Agar mana shu shartni bajara olmasang, sochingni kalga olamiz yoki жесткий shart beramiz. Bo'ldi, bolalarni chaqiramizmi? Ha, obunachilaring ko'p, sanga ani tashiydigan bolalar ko'p, o'sha bolalar bilan gaplashib olasan-da. Mani vaqtimga qaraymiz deb. Ha, Bo'ladi. qachon? Okey, отдых kuni 12:00 da vaqtim bor. Bo'ldi. Bo'ldi. Yakshanba kuni 20 aprel soat 12:00 da Depo Mallda mana shu mashinani ichida o'tirasan. 10 ta bolani chochiga kalga olib yutib chiqib ketish. Faqat men obunachilarni u xafa qilib boshqa qilib jo'natmayman. O'zimdan shunday 100 ta qo'shib beraman. И siz ham kam narsa aytyapsiz. Siz iPhone'ni menga berasizmi? Ha. Men o'sha iPhone'ni 10 ta odamning ichidan bittasiga o'ynayveraman. Bo'ldi, o'sha 10 ta bolangga har bittasiga AirPods mandan yana bittadan. Bo'ldi, okey. Bo'ldimi? Sizni oldingizda kalga olishim kerak. Давай. Siz ham shu yoqda bo'lasiz. Men ham shu yerda bo'laman, san ham shu yerda bo'laman, hammasini guvohi bo'laman. Bo'ldi, obunachilarni yig'amiz. Obunachilaring kelsa bor, ko'p odam kelsa ham xafa bo'lib ketmaydi. Mana shu Xursand qilib mashinani jo'nataman. съёмка qilib, videoga olib ketsa 60 million yetib olishim. 60 million. 100%. Men ham qilsam bo'ladi. Ya, san endi blogersan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, ko'ramiz. Qani Ibrohimni sochini kalga olamizmi yo'qmi? Kalga olamiz deganlar bitta like bosinglar, ko'ramiz nima bo'ladi. Anaqa olib kelinglar, mashinka olib kelinglar. Yo'q.